O'tgan yilning aprel oylarida Vodiy perevalida sodir bo'lgan Toshkentdagi oldi-sotdi bilan shug'ullanadigan bir firmada Rustam yigitli yosh yigit savdo vakilida lavozimida ishlardi deb yozadi muallif. U firmaning ishlari bilan Vodiyga tez-tez qatnab turar edi. U juda og'ir, bosiq, samimiy yigit edi. Aprel oyining boshlarida Rustam birga ishlaydigan sherigi Aziz bilan Qo'qonga borishadigan bo'lishdi. 4 aprel kuni Rustam sherigi Aziz bilan yo'lga chiqishdi. Qo'qonda 2 kun qolishdi. Ishlari bitgach Toshkentga qaytishga tayyorgarlik ko'rishar ekan, lekin nimagadir o'sha kuni Rustamning ko'ngli notinch edi. O'sha kuni havo juda yaxshi, issiq edi. Rustam sherigi Azizga dedi: "Aziz, nimagadir oyog'im tortmayapti. Erta indin ketarmiz, buguncha qolaylik." Aziz shunday dedi: "Ey qo'ysangchi dostum, havoni qara zo'rligini. Hali firmada qiladigan ishlarimiz ko'p, shoshilimiz kerak." Ular ertalab yo'lga chiqishdi. Oradan ancha vaqt o'tib, Pervalga yetib borishgan edi. Bahor faslida havo kutilmaganda o'zgarib turar edi. To'satdan havo aynib, osmonni qora bulut qopladi. Kuchli shamol esib, yomg'ir sharros quyar edi. Rustam mashinani sekinroq haydab ketar edi. Yonida sherigi Aziz o'ltirar, lekin nimagadir yo'lda ulardan boshqa hech kim, boshqa mashinalar ham ko'rinmas edi. Shu payt uzoqroqdan yo'l chetida bir ayol ko'rindi. Kiyimlari xo'l, yomg'irda uvib ketgan edi. Ayol qo'lini ko'tarib mashinani to'xtatishga ishora berdi. Lekin Rustamning to'xtagisi kelmadi. Shunda Aziz dedi: "Bechorani qara, bir o'zi qolib ketibdi. Kimga rahmim keldi? Toshkentga ketayotgan bo'lsa kerak. Mashinani to'xtata qol do'stim, olib ketaylik." Ming afsuski ular to'xtashdi. Nimagadir afsuski deganimizni bir oz so'ng bilib olasiz. Mashina to'xtagach ayol yaqinlashib kelar edi. U yoshi taxminan 27-30 atrofida chiroyli, latofatli edi. Lekin ko'zlari juda jahldor qarar edi. Ayol Rustamga qarab shunday dedi: "Yaxshiyam sizlarni uchratdim. Menish bilan Qo'qonga ketdim. Bugun Toshkentga ketishim kerak edi." Aziz shunday dedi: "Ha, opajon, biz ham Toshkentga ketyapmiz." Shunda ayol dedi: "Shofyorim bor, lekin uni yo'lda mazasi qochib qolib, shifoxonaga olib ketishdi. Bir o'zim qolib ketdim. Atrofda mashina ko'rinmadi. Agar malol kelmasa, meni ham olib ketsangiz. Aytgan pulingizni beraman." Ular rozi bo'lishdi. Ayol mashinaning orqa o'rnida o'tirishdi. Yo'lga chiqishdi. Chamasi 15 daqiqa o'tib yomg'ir ham tindi. Lekin atrofda hech kim ko'rinmas edi. Rustam va Aziz bo'zora suhbat qilib ketishar edi. Ayol esa jim ketar edi. Ular ayolga ahamiyat berib qarashmadi. Bir payt Azizning telefoni jiringlab qoldi. U telefonni cho'ntagidan chiqargan edi, bexosdan tushirib yubordi. Keyin telefonni olishga enga egilgan edi, tasodifan orqa o'rinda qo'ytirgan haliga ayolga ko'zi tushdi. Aziz ni ko'z bilan qarasinki, haliga ayolni oyoqlari o'rnida ikkita kattakon tuyoqlar turar edi. Xuddi otni oyoqlariga o'xshash edi. Aziz bu holatni ko'rib dong qotib qoldi. Na baqirishni biladi, na gapirishni. Umuman karax bo'lib dahshatga tushib qolgan edi. Aziz jim-jingina yo'lda qarab ketar edi. Shu payt mashina o'chib qoldi. Rustam yo'l chetida to'xtatib, shoshilgancha mashinadan tushdi, lekin ayolga ko'zi tushmadi. U kapotni ochib, mashinani uyoq bu yog'iga qaray boshladi. Aziz esa hali shok holatda jim o'tirar edi. Birozdan so'ng Rustam mashinaga o'tirdi. Zavat qildi, ya'ni mashinasini yoqdi, lekin mashina o'ta olmadi. Shu payt haliga ayol mashinadan tushdi va orqaga o'tib mashinani itara boshladi. Rustam oynadan ayolga qaradi, lekin uni oyoqlarini ko'rmadi. Oynadan unga baqirdi: "Voy opajon, nima qilyapsiz? Mashinani o'zimiz yurg'izamiz. Bizni xijolat qilmang, bo'ldi," dedi. Lekin u gapga quloq solmas edi. Indamasdan mashinani itarib ketar edi. Shu payt g'aroyib hodisa ro'y berdi. Mashina o'z-o'zidan tezlashib ketar edi. Hatto tezlik 50 km/soatigacha yetarildi. Buni ko'rgan Rustam va Aziz karaxt bo'lib qolishdi. Orqadan xoxolab kulgan dahshatli ovoz eshitila boshladi. Rustam qattiq qo'rqib ketib, mashinani tezda zavaz qilib haydaya boshladi. Tezlikni 120 km/soatiga chiqardi. Ayol orqadan qolib ketib ko'rinmay qoldi. Rustam esa qo'rqanicha mashina tez haydab ketar,
tezlik 130 ga chiqar edi. Shu payt haligi orqani ko'rsatadigan oynaga qaradi. Haligi ayol orqadan yugurib kelyapti va nihoyat 135 km soatiga ketayotgan mashina bilan yonma-yon yugurib ketar edi. U ayolning oyoqlari uzun, yungli, tuyoq edi. U Rustamga qaradi. Uning ko'zlari olovga o'xshab yonib turar edi va xoholab kulib qo'rqinchli kular edi. Uni ko'rgan Rustam va Aziz baqirib yuborishdi. Va mashinani o'rin tomonga burib tormozni bosdi. Va yo'l chetidagi beton devorga borib urildi. Ular xushidan ketishgan edi. Ko'zlarini ochsa, kasalxonada reanimatsiya bo'limida yotishgan edi. Rustam va Aziz bo'lib o'tgan voqeani qattiq qo'rqqanlari bo'yicha es hushlaridan ayrilib qolishlariga bir vaqiya qoldi. Ular ruhiy kasalliklar shifoxonasida davolanib chiqishdi. Bo'lgan voqeani shu yergacha eslashdi. Mashina urilgandan keyin nima bo'lganini eslay olishmaydi. O'sha ayolning qo'qon aqlidan yaxshilab surishtirishdi. Ya'ni ko'rinishini tasvirlab berib surishtirib ko'rishdi. Hech kim ko'rmagan, u aytgan. Shafiyorim shifoxonaga tushib qolgan edi deb qo'qondagi hamma shifoxonalarni surishtirishdi. Hech qanday shafiyor kasalxonaga tushmagan bo'lib chiqdi. Ekspertlar ham yo'ldan ham mashinadan ham hech qanday iz topa olishmadi. Nima bo'lgani xudoga ayon. Xulosa bo'lganda shuni aytib o'tishimiz kerakki, olimlar va ulamolarning fikricha jin, shayton va ajinalar odamzod kam yashaydigan joylardan o'zlariga makon qilib olishar ekan. O'sha kuni Perivalda ham odam kam edi. O'sha ayol qiyofasidagi mahluq arvohmi, ajinami, jinmi, bu xudoga ayon. Alloh hammamizni o'z panohida asrasin. Ushbu hikoyadagi voqealar real hayotiy hodisalar asosida yozilgan deb yozadi muallif. Hikoyada joy nomlari, ismlar o'zgartirib keltirilgan. Hikoyada aziz tomoshabin, so'nggi xulosa o'zingizdan. Qiziqarli voqealarni esa biz chiqarishga davom etamiz. Albatta, bizni qo'llab-quvvatlash uchun bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Va kimda-kim YouTube kanali va kimda-kim YouTube yurg'azaman, ertaga hikoya, oddiy rasm chizaman desa ham kimdakir YouTube kanal olaman dergan insonlar bo'lsa, albatta 97lik 670 7044 nomerga murojaat qilinglar. Vadavi Telegram WhatsApp'dan yozib qo'ysanglar, ishonchli va ishonarli YouTube kanallari sizga qilib beramiz. Chunki o'zim taxlagan kanallarim bor ham, undan tashqari o'zim sifatli, ishonchli kanallardan topib beramiz. Har qanaqa yo'nalishda. Yana bitta narsa aytaman. Yomon fikr kelmasinlar degan umiddaman. Poker o'yini 10-15 gün bir ukamız o'ynatamiz. Aka o'ynatay deganlar uchun mayli deb o'yladim. Chunki ukalarimiz ishonchli bo'lgani uchun shu YouTube kanalimizda poker o'ynashlari uchun ruxsat berdim. Sizlar ham mana shunday narsalarni olib boraman desanglar, albatta qo'ng'iroq qilinglar 670 7044 nomeriga. Yana bir bor ekran ortida ko'rishguncha. Xayr, sog' salomat bo'ling.